Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Havo haroratining keskin pasaygan davrida is gazdan zaharlanishning oldini olish maqsadida quyidagi muhim tavsiyalarni berib o'tamiz. Favqulodda vaziyatlar vazirligi doimgidek siz aziz fuqarolardan qish faslida isitish mavsumini betalofat o'tkazib olishingizni, ayniqsa is gazdan zaharlanish, havo gaz aralashmasining chaqnashi, yong'in va boshqa turli baxtsiz hodisalarni o'zingiz va yaqinlaringizni muhofaza qilishingizni so'rab qoladi. Shu o'rinda is gazi va undan zaharlanishning oldini olish choralari to'g'risida qisqacha to'xtalib o'taman. Is gazi rangsiz, hidsiz, ko'p uchraydigan zaharli birikma, tabiiy gaz, yoqilg'i, ko'mir, o'tin cho'g'lari to'liq yonmasligi yoki chala yonishi oqibatida vujudga keladi. Qish mavsumini betalofat o'tkazish maqsadida daxldor vazirlik va idoralar bilan birgalikda profilaktik ogohlantiruv tadbirlari yoz oylaridan boshlangan. Chora tadbirlar rejasi ishlab chiqilgan, tezkor shtab faoliyati yo'lga qo'yilgan. Aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish uchun har bir tuman va shaharlarda ta'mirlash brigadalari tashkil etilgan. Raqamlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bugun kunga kelib uy-joy fondi obyektlarida salkam 4 millionga yaqin tekshiruv o'tkazildi. Ulardan 55984tasi ko'p kvartirali uylarda, 3,709,685tasi hovli uylari va 11 mingdan ortiq dala hovullarida aniqlangan 307,550ta qoidabuzarliklarning 90%dan ortig'i bartaraf etilishiga erishildi. Kuz-qish mavsumi oldidan 6,598ta maktabgacha ta'lim muassasalari, 10,104ta maktablarning barchasida, oliy o'quv yurtlariga qarashli 832ta obyektning 565ta davolash muassasalari, 2,696ta ambulator poliklinikalarining 100%dan muqaddam aniqlangan qoidabuzarliklarni bartaraf etilishi nazorat qilish maqsadida qayta tekshiruvlar o'tkazildi. Mavsumni betalofat o'tkazish maqsadida sizlardan kuz-qish mavsumida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yong'in, havo gaz aralashmasining chaqnashi hamda is gazidan zaharlanishning oldini olish maqsadida quyidagilarni rioya qilishingizni so'rab qolamiz. Birinchidan, gaz va muqobil yoqilg'i turlaridan foydalanishda xavfsizlik choralariga rioya qiling. Ikkinchidan, nostandart yoki sertifikatga ega bo'lmagan isitish pechlari va anjomlaridan foydalanmang. Uchinchidan, isitish pechlarining do'tbaronlarini to'g'ri o'rnating hamda sozligiga alohida e'tibor qarating. Gaz yoki boshqa muqobil yoqilg'iga moslashtirilgan isitish pechlarini dam olish xonalariga olib kirmang. Havo almashmaydigan xonalarni isitishda ochiq olovdan foydalanmang. Havoni almashtiruvchi shamollatish shaxtalari yoki tunniklarni berkitib qo'ymang. Isitish pechlarining do'tbaronlarini tozalash, sozlash va ularning qoida talablari asosida o'rnatilishi bo'yicha xizmat ko'rsatuvchi maxsus tashkilotlarga murojaat qiling. Is gazdan zaharlanib qolishdan o'zingizni va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. E'tiboringiz uchun rahmat.